hatto investorlarga ham u kerak emas, investorlarga bo'shliq kerak, ularga qiladigan ish kerak, to'g'rimi? Ular aynan mana shunday muhitlarni qidiradi. Ya'ni O'zbekistonda baribir islohotlar emas, islohotlar tashviqotiga e'tibor ko'proq, jarayonlarga hali ham e'tibor past degan bir baholar berishadi-da va xalqaro tashkilotlar, ayniqsa o'sha reytinglar chiqaradigan, hatto Xalqaro valyuta fondi, Jahon banki va boshqa O'zbekiston bilan yaqinda ishlaydigan, masalan, BMT agentliklari hisobotlariga qarasangiz ham ular baribir O'zbekistonda siyosiy raqobat yo'qligi, siyosiy maydonda muxolifat yo'qligi, parlamentda muxolif ovozlar, muqobil siyosat taklif qiladigan tomonlarning ovozi baland emasligini baribir hamon kamchilik sifatida ko'radi. Nega hamon O'zbekistonda real muxolifat yo'q deb so'rashganda nima deb javob berasiz o'zingiz? Muxolifat nimaga yo'q? Muxolifat nimaga yo'q? Mana bor-ku, hamma joyda tanqid bo'lyapti. What? What was that? I honestly do feel really bad for them. Jeez, yes, I know. Because Man. when you have a dream and you want to do it and it doesn't get Not all adventures go smoothly.